Assalomu alaykum hammaga. Yana bizda penobloklar, penoblok mavzusi. Yomg'irga erib ketadimi yoki erib ketadi deganlar uchun mana yomg'irda turib video qilyapman. Ko'rishlaringiz mumkin penoblokni yomg'irga qay darajada bardoshlik zo'r turganligini, mana даже ko'rishlaringiz mumkin, tagigacha erimay zo'r turibdi. Yomg'ir ichiga qolgan mana shular. Qarang, tepasida har biri 20 kilodan bo'lsa ham 2, 4, 6, 8, 160 kiloni ko'tarib turibdi. Ana shu yomg'irda qolgan blok shunaqa nam погода da, mana ko'rishlaringiz mumkin. Nam погода da 160 kiloni ko'tarib turibdi bu. Ho'lligida 30-32 kilo bo'ladi har bir blogimiz. Sal bu более-менее quriganligi uchun 20 kilodan deyapman. Sifatiga ikkilanayotganlar, bizdagi bloklarning sifati zo'r. Endi boshqalarda qanday bilmayman, bizda lekin sifatiga garantiya beramiz. Juda ham sifatli. Kimga kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Joyidagi narxi 13 ming so'm. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati G'uzor tumanida. Qo'shni viloyat va tumanlarga kelishilgan holda доставка larimiz bor. Ekranda nomerlarni qoldirib o'tamiz. Telefonlarimiz 7/24 ishlaydi.